nol to'lov bilan boshlang'ich, ya'ni pulsiz xohlagan mebellarni mana shu dargohdan olib ketishlaring mumkin, halol. Qarachada 3 million 200 mingdan dastakalar bilan qilib beramiz. Aka, kelishib kelishib aytaveringan aka. Kelishtirib, xudo xohlasa podpiskalarimiz shu yerda bo'ladi. Kelishtirib aka, eng zo'r narx bo'lsin aka, biz kanalga chiqqan. Eng zo'r narx bo'ladi aka. 1.5 milliondan bo'lib ketdi, do'stlar. Vodiy emas. Chiqaramiz. 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyasi bilan. Oxiri 4700 bo'lyapti. Xudo xohlasa qazasiz. Do'stlar, 4700 ga meni o'ylashimcha zo'r narxi. Boshiga 85 mingdan xonalarimiz ko'rsatdim do'stlar. Adashmanglar, Jahongir ukamiz xizmatda bo'ladi. Jahongir, qo'l ko'tarib qo'y. 85 mingdan do'stlar, odam boshiga. 4 talik joy do'stlar. Televizor bilan do'stlar. E, 85 ming xonamizni dushlari mana oddiy bo'ladi. Toshkent bo'yicha eng arzon, eng sifatli mehmonxona. Kelaverasizlar. Do'stlar, assalomu alaykum. Nol to'lov bilan boshlang'ich, ya'ni pulsiz xohlagan mebellarni mana shu dargohdan olib ketishlaring mumkin, halol nasiya orqali. Videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya etaman. Sizlar uchun birinchi qo'l narxida bo'ladigan mebellarni ko'rsatib o'tamiz. Albatta do'stlar, layk bosgan bo'lsangiz, bizning kanalda sizlar uchun faqat eng arzon, birinchi qo'l narxlarda bo'ladigan mebellarni ko'rsatib o'taman. Bo'lmasa, obzorimizni boshladik. 1.5 milliondan bo'lib ketdi, do'stlar. Vodiy emas. Toshkentda ishlab chiqarilgan, bilsalaring, birinchi videolarimizdan o'zi 2 million sotilardi. Men shu janjal qilib, urush qilib emas, endi maslahatlashib, aka, bizni kanalda eng arzon bo'lsin degan maqsadda 1.5 millionga tushirganmiz, do'stlar. Toshkent Abu Saxiyning skladidamiz, Abu Saxiy masjidining ro'parasi bu tomonda sklad, Farangiz mebel skladidamiz, do'stlar. Promotsiya skladdan olasiz, do'stlar. Daje bu hozir zararga, mana shu tomon hammasi uchun zarariga, do'stlar. Mayli foyda ko'rmasa ko'rmasin, men patchingimni eng arzon narxda qilib berasiz degandim. Ko'ndi 1.5 milliondan chiqarib beryapti, do'stlar. Shahar ichi, Toshkent shahar bo'yicha ichiga dastavkalari bor. Mexanizmlar yaxshi, vodiyga aralashmaydi, do'stlar. Vodiyda emas, Toshkentda ishlab chiqarilgan. Ko'proq Toshkent va sifatga ham e'tibor ko'proq beradi. Assalomu alaykum, xormang, Bahodir aka. Yana bir marta assalomu alaykum. Qani aka, bizning kanalda endi eng arzoni bo'lsin aka. Bizning kanalda faqat zararga berib yuborasizmi? Qilib beraman, aka. Faqat skidka narxda qilib berasiz aka. Aha. Qani? Qaysini ko'rsatamiz? Testro bo'ladi, aka. Aha, u. İşte pulga bo'ladi, komplekt ichida. Aha. Sifatlari chiroyli. Ranglari bor. Mana. Hop, shahar ichida dastavkasi bilan 4700 ming so'm qilib beramiz, aka. Aka, internetda yo'q narx bo'lsin. Xudo xolasi yo'q bo'ladi. O'z aka, bu 6 million, 5 million necha pul atrof sotilgan o'zi bular? 5 million, 5.5 million kamida sotilgan, qo'shdagi bular. 5 million, 5.5 million atrof sotilgan. Ranglari, oyoqlarini ko'rsatib bo'ladi. Juda chiroyli. Sifatlari yaxshilangan. Tillarang ekan-a, oyoqlari ham? Tillar. Oxiri 4700 bo'lyapti. Xudo xolasa qazasiz. Do'stlar, 4700 ga meni o'ylashimcha zo'r narxi, do'stlar, 4700. Mana, ikki ranglar bor. Do'stlar. 4700 dan stulsizni oladi-da, to'g'rimi? Stulsiz, aka. Mana, Chester, do'stlar. Nima desa, 4700. Mana, bunisidan bor. Mana, 4700 dan. Aka, endi shunga yarasha narxlar eng zo'r bo'lsin bizning kanalda. Hozir qilib beraman. Keyin pulsiz olib ketish shartlarini bir tushuntirib o'tsangiz. Pulsiz, pulsiz, ya'ni halol narsa. Aha. Bizaga shartlar pasport, propiska bo'lishi kerak. Plastikasi ham pul aylanmasi bo'lishi kerak, obyektiv. O'sha bo'lsagina tekshirib, xudo xolasa qilib beramiz. 0%. Aka, keling bitta gaplashaylikda. Mana shu stol haqida. Oshxona ugalov haqida. Aka, mana shu o'zi necha pul o'zi, mana shular o'zi? Bo'lishna, o'z magazinda necha pul sotadi? Stolsiz 2 milliondan kam sotilmagan. 2 milliondan sotib kam sotilmagan. Toshkentda ishlab chiqarilgan. Aha. Ba'zi modda ishlangan, Farg'oniy, Antujinasilarni ko'ramiz, istaganda, lekin biz o'zimiz ishlab chiqaramiz, sifatli bo'yishi materiali. Ishlarni ko'rsatsangiz bo'ladi, oldingiz juda mustahkam, baquvvat ishlangan. Toshkentda ishlab chiqarilgan. O'zimizni seximiz, o'zimiz ishlab chiqaramiz. 1 yil garantiya beramiz. 1 yil garantiyasi bilan. Materiallari bo'yishi. Yaxshi materiallar ishlatilgan, aka. Mana yopirishlar. Sifati yaxshi. Mana bu ko'rsatsiz bo'ladi. Xullas 1.5 million Toshkent shahar bo'yicha dastavkalar ichida. Mana do'stlar. Istalgan rang asosida tayyorlab beramiz. Ha, istalgan ranglarda tayyorlab beradi. Do'konga boramiz, do'kon ko'rsatamiz bir. Qani biz hozir do'stlar Abu Saxiy masjidining orqasida skladidamiz. Hozir do'konga kirib sizlarga mollarni ko'rsatamiz, qani. Do'stlar, Abu Saxiy masjidi. Mana masjid yon bosh to'g'rida, Farangiz mebelida o'zining skladi bor. Va sizlarga do'stlar hozir yana yangilik mebellarni ko'rsatib o'taman. Albatta, videodan yiroqlashmanglar do'stlar. Xo'p. Mana bu safi masjidi. Mana
bo'lsa, oshxona mebellari ham bormi? Bor, bor, aka. Mana bu tomonda mana oshxona mebellari ham bor. Ham taxtalar mana. Bahodir aka, mana bular o'sha boyagi bugun o'g'ilib kiramiz. 1.5 millionliklar. Yo'q, bu boshqacha variant, ozgina qurishdagi. Aha. Mana bu undan ozgina sifati boshqacharoq. Bu 1 million 800 ming so'm. Bu sifat boshqacha. Nima u qanday farq? Orqada materialda, keyin razmerda, aka. Ha, materialda va razmerda. Mana ko'ringlar. Va yana skidkada bor edi-ku. Bahodir aka. Hop, skidkada bor narsalar ko'rsatib. Mana bular 100 dollarlik, 200 dollarlik, 200 dollar emas. Kecha ko'rdim. Vodiyda o'zi 200 dollarga bor ekan. Bu divan kirayot qurishdagi? Ha. Orqasi chiqadi, orqa spikerlar yotadi. 2 million skidkaga qo'ygansiz shumidi? Yo, bu boshqa variant, aka. Bu divan kirayot bu. Aha. Buni shahar ichida dastakalar bilan 2.5 million qilib beramiz, aka, hozirgi kunda. Yana boshqa variantlarimiz ham bor. Bu kichkinaroq, mana sal kattaroq variantlar, aka. Ha. Mana shu xohlagan molimni boshlang'ich to'lov bilan boshlang'ich to'lovsiz olib kelsam bo'ladi. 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 Mana. Mana ko'rsating. Mana do'sta do'kon. Xo'p, qaysidan boshlaymiz? Divanlarimiz tanishib o'tiramiz, ko'rsatgan. Aha. Raskladnoy, kinishka variantimiz turuv aka. Shahar ichida 3 million 200 ming so'm dastakalar bilan qilib beramiz. Aka, kelishib kelishib aytavering aka. Kelishtirib, xudo xohlasa podpiskalarimiz shu yerda. Kelishtirib aka, eng zo'r narx bo'lsin aka, biz kanalga eng zo'r narx bo'ladi aka. Xudo xohlasa u yerdagi narxni yo'q. Ertaga uyalib qolmaylik, voy, qurshidabzor qimmat ekan, mebellar demasin. Xudo xohlasa uyalib qolmaysiz. Aha, bu alohida skidkaga qo'ygan divanlarimiz ranglari bor. Aka. Nech milliondan qilib beryapsiz endi ularni? Skidkaga qo'yganmiz, esingizda bo'lsa, 1 million 950 ming so'm shahar dastakalar bilan qilganmiz aka. Xudo xohlasa ranglari bor, qilib beramiz. Spalni bo'ladigan variant. Xudo xohlasa. Kirishka variant. Va. Klassik variant. Qoshli divanimiz bor, tro'yka, aka. Shahar ichida 650 dollar dastakasi bilan qilib beramiz. 650 dollar. Lekin ko'rinishi do'stlar, Toshkentda ishlab chiqarilgan, aka. Vodiy nima bo'ladi, mana? Vodiyniki emas. Ba'zi bir do'konlarda vodiy boshqalar bo'lishi mumkin. Lekin bizaniki xudo xohlasa, uyalib qolmaysiz, Toshkentda ishlab chiqarilgan, aka. Oxirgi bo'ladi narxlar degan. Oxirgi bo'lgan narx, aka. 650 dollar. 650. Uyalib qolmasak bo'ldi, narxi zo'r, ha? Xudo xohlasa. Qani? Mana, aka, kapot. Divanlarimiz ko'rsa bo'ladi. Har xil ranglari bor. Materiallari, mana ochilish holatlari, aka. Mana. Ildari laminat. Argayt emas. MDF emas. Laminat. Juda baquvvat mustahkam ishlangan, aka. Mana yopilish variantlari ochiqman. 1.62, 2.60 razmerlar, aka. Stolsa shahar ichida 400 dollar dastakasi bilan qilib beramiz. Oxirgi narxlar hisoblasa, men kelishaman. Oxirgi narxlar aytaman. Oxirgi narx. Xohlasa kelsa, patushiklarimiz yana qo'ldan kelsa, yana kelishtirib, chiroyli qilib qilib beramiz. Xo'p. Mana bu stolslar eng arzon variant nechta bilan chiqadi? Internetda ko'raman, 250 dollardan boshlanib, 220, 230 dollar. 300 dollar, 450 dollar variantimiz bor. 250 dollar vaqtning variant bor. 600 stol, bitta stol, aka. Bir ko'rsatib o'tamiz. Mayli. Ko'rsatib. Do'stlar, lekin mana har xil variantlardan bor ekan, mana komplekt. Bular hammasi o'ziga qarab, o'ziga yarasha narxlari. Sifatlarga qarab. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Aka, stollar ham sotasizmi? Sotamiz, aka. Bular ham bor. Ha? Mana xo'shdi, aka. 250 dollar variantimiz. Materiallari bor. Xalq rangi asosida tayyorlab beramiz, zakaz asosida. 6 ta stul, 1 ta stol, aka. 6 ta stul, 1 ta stol. 1 ta stol. Stol MDF. Aha. 1.35-80. Shaharchi dastakasi bilan 250 dollar qilib beramiz, aka. Mana ranglarni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi, mana. Ranglari nanishi tayyori bor. Aka, internet kras har xil variantlardan bor. Hozir internetda eng arzon nechta bo'lyapti, mana shunaqa. Endi sifatiga qarab qo'shdagi hammasi. Masalan, 280, 260, 270 qo'yganlar ham bor. Biz oxirgi qo'ygan variantimiz, xudo xolasi uyalib qolmish narx bo'yicha 250 dollar. Bu ham Toshkentda ishlab chiqarilgan. Keramikasi zo'r ekan, lekin do'stlar, Toshkentda ishlab chiqarilgan, aka. Hozir do'stlar chiqayotgan narximiz do'stlar o'zini kassa narxi, chunki Bahodir aka bilan kelishib bizlar. Aka, biz patishni mazza qilsa, o'zini kassa narxida qilib bering degandim, oxir ko'ndilar, o'shaning uchun video qilyapman do'stlar. 250 dollar orasida sizga foyda bormi yo'qmi, aka, dangarak. Xudo xolasi endi nolish yo'q, mana ozgina foydasi bor. Bekitishmas. Lekin o'zimiz ishlab chiqaruvchi bo'lganimiz uchun, o'zimiz tomonidan bo'lgani uchun sal bo'lsa ham yengillik qilish maqsadida podpiskalarimiz uchun narxini skidkaga qo'yganmiz. Chunki bitta ochiq gapni aytaman, do'stlar. Bahodir aka mana shu mebel sohasida yuribdi.
Bahodir aka bilan gaplashgandik. Bizga patchlaringiz kelsin, ko'rsin, bizni ham narximiz arzon. Bir narxlar ko'rsatib bering degan maqsadda aloqaga chiqdi. Bahodir aka oldiga keldim-da mana. Do'stlar sizlarga ko'rsatib beryapman. Bu narxda xudo xolisi uyaltirib qo'ymaydi aka. Xudo xolisi, aka. Zo'r narxda bo'lyapti-da. Xudo xolisi. Mana bu bularni ko'rsib bo'lsiz bo'ladi. Mana. Bular ham yana sifatli, juda mustahkam. Bu modellarimiz ham bor. Narx bo'yicha. Buni ham skidkaga qo'yganmiz. Xushlikka xabaringiz bo'lsa, $320 shaharcha dastavkar bilan qilib beramiz. Nechtalik? 6talik ham, 6 so'z turib, bitta stol. 200 $320. Materiallar polimoyishi, bolalar muz metaldan, karkaslari ham metal. Stol keladigan bo'lsa, MDF, 1380. Oyoqlari yog'ochdan, aka. Juda mustahkam, juda sifatli ishlangan. Ana. Ko'rdingiz. Yana kelsa, xudo xolisa, kelsa chiroyli qilib beramiz. Har xil bunaqa jurnalimiz bor, gold tillali variantlarimiz bor, har xil variantlar. Bularda ham qo'ldan kelsa kirsa chiroyli qilib beramiz. Skidka qiling aka, skidka qiling, xalq mazza qilsin. Xohlasa yana qilib beramiz, aka. Yana kelsa, undan ham chiroyli qilib beramiz. Ko'rib ko'rdim, 3600 mi? Nech pul edi bular? Turkiya variant. 6 tali, aka bu ham. Buni ham skidka qo'yganmiz, xabaringiz bo'lsa. Buni ham kelishtirib, yana qilib beramiz. Nech pul narxi oxirgi narxida? Endi 3.5 milliondan sotilgan qurishdagi. 3.5 milliondan sotilgan. 3.200 qilib beramiz, xudo xolisa kelsa. Yani o'zi kelib sifatini ko'rsin. Ali hamma joyda sifatga qarabdi, narxni oshirishdik, va bu sifatini kelib ko'rsa. Ochiladi, ha? Ha, o'ziga kelib ko'rsa, shundagina sifatini, narxini bilsa bo'ladi, aka. Mana ochilish varianti. Ochilganda 170 ga 80. Yopilganda 130 ga 80. Nasıl? Aka, narxlar qanday ekan? Assalomu alaykum. Narxlar. Eng arzon joylardan qidirib yuribman. Realni ayting aka, internetga chiqaryapmiz. Narxlar nima deysiz? Ha? Mana Bahodir aka, bizda narxlar arzon, patchlaringizni ko'rsating deganda keldim-da. Mana realni sizni o'zingizdan so'rayman aka, narxlar nima deydi? Yaxshi, o'rtacha. Bahodir aka, xalq mazzaqlarga narxda qilib bersangiz aka, keladi patchlar. Dohozi qilib beramiz aka. Faqat aka, narxi zo'r bo'lsin. Yana nimalar ko'rsatamiz? Bormi ko'rsatgan narsa? Yana. Rahmat aka. Так. Оо, Туркиямы бу? Туркия вариантларыбыз бар. Туркияны сатасыз, а? Бар, ока. Лекин Туркияныки кыммат болот. $700-$800, $1000 чыгып кетет. Бу ям шунага сифат, ока. Угу. Бу энди кыммат болуу сабабы комплектте столу ям Туркия, ока, тайёр. Ага. Бу өзүбүздө боялмаган. Бу тайёр Туркиядан келген, нерсеге тилле сепилген. Бу нерсени бизде алы жолго коюлмаган, бизде Я юрлы қойылып кеше көрдім. У металлға сепіліп отқан варианты, нержингеге қылып отқан варианты. Бізді халы жаңағы оммалашмаған. $50 шығарып еткен екен. Кеше көрдім, оптым нарқы $50 деп өзбекшен шығарып еткен бар. Нержингеге қара металлға қылған. Қара металлға қылған. Бұл нәрсенің сипатында фарқы да, шунча фарқы бар, ока. Столы билан, аха. Стулыны 6 тали стулы билан бұл шаһар ішінде $1200 қып береміз. Ока, 100% Туркия столы ham стул ham. Buni lekin patchi точно qimmatli chunki do'stlar turkmonlar hamma joyda qimmat. Endi sifatiga qarab. Okay, misol arzonchi variantlarimiz ham bor. Uni arzonlari kerak bo'lsa Turkiya bor. Endi hamma sifatiga qarab. Sifatiga qarab, ha? Mana. Mana modelga keladigan bo'lsa, okay. Mana shu stol bilan mana shu stol $900 chiqadi. $900. Bu bilan buni farqida misol stulida, gabaritida, ishlatilayotgan metalning kamligini hisobiga narxi arzonlashadi. Qancha metal ko'p bo'lgan hisobiga, kattalashgan hisobiga narx qimmatlashadi, okay? Shunga o'xshab arzon variantlari kerak bo'lsa, arzon variantlarimiz ham xudo xolisa bor. Kelishtirib beramiz. Stul nech puldan chiqyapti aka? Stul alohida bo'lsa $100 chiqadi. $100 Bu ham Turkiya, tayyor. Turkiyadan kelgan. Mana har xil variantlar bor. Mana variantlarimiz bor, misol. Kristolli katta-katta variantlarimiz ham bor. Mana kelib ko'rsa, yana xudo xolisa qo'ldan kelgancha kelishtirib, chiroyli qilib qilib berish harakat qilamiz. Modellarni ko'rsib bo'lsangiz bo'ladi. Mana skidkaga tushgan mana modelimiz ham bor. Bu skidkaga tushgan model. Turkiya. Aha. 6 stul, bitta stol. Aha. Mana mana shu 100% Turkiya. Masalan $750 shaharcha dastavkasi bilan qilib beramiz qo'shdi aka. $750 dastavka. Oyoqlari ham nerjeviyga tilla gold. Tayyor o'tdan kelgan bizda emas. Tayyor. Chiroyli ekan lekin. Mana stullarni ko'rsatsangiz bo'ladi yaxshilab. Oyoqlarini shestdan orqada to'g'ilgan tumacha hisob. Bu $100 chiqyaptimi? Donasiga $100 chiqadi. $100. Katta ekan bu. Buni kichiklari bor $80. Razmeriga qarab. Modeliga qarab kichkinasiga arzonlashadi. $80 ham bor do'stlar, faqat bu kichik razmeri. Bu ko'rinishda xuddi shunday ko'rinaveradi, lekin razmer buning kichikroq bo'ladi. Masalan, shkafamiz ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Shkafamiz ham xalqli shkaflar razmerda bor. Kelib o'ziga ko'rib, sifatlarini o'zi ko'rib. Nechta boshlanadi shkaf? Hal qilsa bo'ladi. Razmerga qarab qurishdagi hammasini. Eng kichik razmerimiz bor, 130.
Juda sifatli, mustahkam ishlangan. Yollari qurum kemas. Yollarni ahmiyat qilib ko'rsatib bo'ladi. Bu tomondan juda sifatli ko'rsatsam. Juda sifatli ishlangan. Turistik profil bo'ladi. Mana ahmiyat ko'rsatayotgan bo'lsangiz, oke. Profil. Oddiy qurum kemas. Bir xil ko'rib nega qimmat degan savol bo'lsa, mana bemalol shotlarni ko'rib, qurumkalarni profil, ruchkalari tepada antresol bilan o'zi hammasi alohida alohida ishlangan. Biz antresol olsa ham bo'ladi, xarid qilsa. Yana kelishtirib, xudo xolisa, kelishganda chiroyli qilib, olib borib yig'ib, dastavkalar bilan o'rnatib, joylarga qilib beramiz. Qo'ldagancha harakat qilamiz arzon qilib berishga. Gap yo'q. Mana shu yerda aka, hammasi aka, boshlang'ich to'lovsiz, xohlagan mebelni olib kelsa bo'ladi. Bo'ladi, aka. O'sha shartlarni eslatib o'tamiz yana bir bor. Video davomida. Mana mana shu modelimiz, Chester variantimiz juda ommabop bo'lgan, hamma joyda masalan, Cityga qo'yilayotgan mana bizda ham bor, xudo xolisa. Mana shu stolsiz Ugolokimizda har xil ranglari bor. Shahar ichida 4700 ming dastakasi bilan qilib beramiz qo'shdik. 4700 mingdan boshlanadi, boya ko'rsatgan. 4700 mingdan eng arzon Chester Ugolokimiz. Hozir yana kelishtirib, yana qilib berish harakat qilamiz. Keyingi variantlarimizni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Yana ham yaxshirog'i yo'qmi degan mijozlarimiz, muxlislarimiz uchun har xil variantdagi zal Ugolokimiz bor. Masalan, sifatlari boshqacha, mexanizmli materiallari juda Mo'yishi mustahkam ishlangan mana ochilishlarini ko'rsatib bo'ladi, oke? Orqalari mexanizm, mexanizmlari. Yopilishlari mana. U boshini qo'yib o'tirib, o'tirgan holatda juda qulaylik his qilish uchun. Nech pul endi komplekt bo'ladi? Xudo xolisa buni ham shahar ichida dastavkasi bilan stolsiz hammasini narxlari stolsiz 7 million so'm shahar ichida dastavkalarini qilib beramiz. Xudo xolisa yana kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Sizning nomingizdan kelgan muxlislar uchun qilib beramiz, yana qo'ldan kelgancha narxlarni kelishtirib qilib beramiz. Ranglarni ko'rsatsangiz bo'ladi, aka. Buni bu ko'rsatayotgan narxlarimiz hammasini orqalarini ko'rsatsangiz bo'ladi. Va orqa tomonini astari qora qilinmagan, o'zini materialdan juda mustahkam ishlangan. Keyin eslatib o'tamiz, mana bunaqa joylari mana ko'rsatsa bo'ladi, juda mustahkam. Baqqat ishlangan. Oddiy astari qilib yopib qo'yilmagan, ertaga yitirib ketadigan orqasi ko'rinmayotmaydi, mana. Juda mustahkam ishlangan, aka. Yaxshi. Ranglarni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Har xil vibrda bo'ladi. Juda chiroyli, juda mustahkam. Ha, do'stlar. Ranglari bor. Xullas aka, eng zo'ri eng arzoni bo'lsin. Boshqa gap yo'q. Kelib o'ziga ko'rsin sifatini. Boshqa do'kondan farqini nimadaligi bo'lsa, ozgina bo'lsa sifat uchun qo'shdi aka. Ha. Imna faqat narxnoma bo'yicha emas, ozgina bo'lsa narxi nimaga farq degan savolga sifatida farq bor. Ozgina bo'lsa. Begondan begonga misol boshqa do'konlarda arzon, bizni ko'ramiz, shuna sizga o'xshagan o'g'liklar bor, deyishi mumkin. Lekin sifatiga qarang. Mana bizdan kim o'sha narsani kelib ko'rsin. Haqiqatan ham bizni aytayotgan skitga qo'yilgan narxnomamiz sifatiga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmasmi o'ziga kelib baho bersin. Boshqa do'konlar bilan farqi nimadaligini kelib ko'rsa, o'ziga, o'zi uchun xulosa chiqarib olishadi. Bo'lmasa, aloqada bo'lamiz. E'tibor uchun rahmat, do'stlar. Like bosgan bo'lsinlar, menga do'stlar. Sog' bo'linglar. Zo'r, arzon, birinchi qo'l harakat qilaman do'stlar. Birinchi qo'l, arzon narxda, o'sha birinchi qo'l narxda bo'ladigan narxda olib berishga. Shundaymi aka? Xudo xolisa. Ya'ni kelishtirib qilib beramiz. Shu Abu Saxiy masjidining ro'parasida Farangiz mebelga Bahodir aka o'zi kelaverasizlar. O'zingiz bo'lmasangiz bo'ldi bor, ha? Xudo xolisa, kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Hammaga omad, yaxshini ko'rishni do'stlar. Sog' bo'linglar.